Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videoda O'zbekistonning birinchi va oxirgi vitse-prezidenti Shukrullo Mirsaidov haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. O'zbekiston tarixi darsliklarida O'zbekiston tarixida vitse-prezidentlik lavozimi joriy qilingani, lekin oradan ko'p o'tmay tugatilganligi haqida ma'lumotlar berilgan. Ammo vitse-prezidentlik vazifasini aynan kim bajarganligi haqida tarix darsliklarida ma'lumot berilmagan. O'zbekistonda prezidentlik lavozimi bilan bir vaqtda joriy qilingan hamda 1992-yil 4-yanvarda tugatilgan vitse-prezidentlik vazifasini Shukrullo Mirsaidov bajargan. Shu o'rinda Shukrullo Mirsaidovning tarjimai holiga to'xtalib o'tamiz. Shukrullo Rahmatovich Mirsaidov 1939-yil 14-fevralda hozirgi Tojikistonning Xo'jand shahrida tug'ilgan. Shukrullo Mirsaidov 1,5 yoshga to'lganda oilasi O'zbekistonga ko'chib kelgan. U 1959-1963-yillarda Toshkent viloyati plan komitetida iqtisodchi, katta iqtisodchi, sektor mudiri vazifalarida ishlagan. 1963-1964-yillarda Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti kafedra assistenti. 1964-1971-yillarda Toshkent viloyati ijroiya komiteti plan bo'limi boshlig'i. 1971-1981-yillarda Toshkent shahri ijroiya komiteti plan bo'limi boshlig'i. 1981-1984-yillarda O'zbekiston SSR davlat plan komiteti raisining o'rinbosari. 1984-1985-yillarda O'zbekiston SSR statistika markazi raisi. 1985-1988-yillarda Toshkent shahri ijroiya komiteti birinchi kotibi. 1988-1989-yillarda O'zbekiston SSR Kommunistik partiyasi Markaziy komiteti iqtisodiy ijtimoiy masalalar kotibi. 1989-1990-yillarda O'zbekiston SSR Ministerlar Soveti raisining o'rinbosari, Davlat plan komiteti raisi. 1990-yilda O'zbekiston SSR Ministerlar Soveti raisi. 1990-1991-yillarda O'zbekiston SSR vitse-prezidenti. 1991-1992-yillarda O'zbekiston prezidenti huzuridagi davlat kotibi. 1992-1993-yillarda investitsiya va xorijiy kapitalni jalb etish fondi raisi. 1993-yilda xizmat vazifasini suiiste'mol qilganlikda ayblanib, 3 yilga qamoq jazosiga hukm qilingan. Amnistiya munosabati bilan ozodlikka chiqarilgan. O'zbekistonning birinchi va oxirgi vitse-prezidenti Shukrullo Mirsaidov 2012-yil 2-noyabrda Toshkentda 73 yoshida olamdan o'tgan. Ayrim xabarlarga ko'ra uning o'limiga yurak xuruji sabab bo'lgan. Mamlakatning postsovet tarixida o'ziga xos siyosiy o'ringa ega bo'lgan Shukrullo Mirsaidov O'zbekiston Ministerlar Sovetining so'nggi raisi sifatida ham tarixga kirgan. 1990-yilda O'zbekistonda yangi joriy etilgan vitse-prezidentlik lavozimiga tayinlangan Shukrullo Mirsaidov O'zbekiston tarixida yuqori lavozimdan iste'fo bergan yagona rahbardir. 1992-yil yanvarida Toshkentdagi talabalar shaharchasidagi namoyishlarning kuch bilan bostirilishi ortidan iste'fo bergan Shukrullo Mirsaidov o'z qarorini O'zbekistonda demokratik islohotlar amalga oshirilmayotgani bilan izohlaydi. U demokratiya va oshkoralik siyosatining o'rnini avtoritarizm egallab borayotganini urg'ulab, O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovga ochiq maktub ham yo'llagan. Ko'p o'tmay, muxolifatning Toshkentdagi demokratik kuchlar forumida ishtirok etgan Shukrullo Mirsaidov prezident Karimov boshqaruviga qarshi harakatlarni birlashtirishga uringani aytiladi. Prezident Karimov ma'muriyatining keskin tanqidchilaridan bo'lgan Shukrullo Mirsaidov o'z vaqtida hukumat tomonidan jiddiy siyosiy tahdid sifatida ko'rilgan. 1992-yilda Shukrullo Mirsaidovga qarshi tovlamachilik va poraxo'rlik ayblari bilan yirik jinoyat ishi ochiladi. Unda Mirsaidov vitse-prezidentlik lavozimini egallab turgan payt o'zbek paxtasidan kelgan yirik mablag'larni o'zlashtirganlikda ayblanadi va 1 million AQSh dollari miqdoridagi jarimaga tortiladi.
ammo keyinroq xalqaro arbitraj Shukrullo Mirsaidovni oqlaydi. 1994-yilda Toshkentda Shukrullo Mirsaidov mashinasiga yaqinlashayotgan paytda mashinasi portlab ketadi. Shunda ham o'z siyosiy faoliyatini davom ettirgan Shukrullo Mirsaidov xuddi o'sha yili o'zbek muxolifatining muvofiqlashtiruv kengashini tuzishga urinadi. U rasman ro'yxatdan o'tmagan. Adolat, haq yo'li partiyasiga ham rahbarlik qilgan. Ammo 1995-yilda Toshkent yaqinida o'g'li noma'lum shaxslar tomonidan o'g'irlanib, do'pposlanib ketilgan Shukrullo Mirsaidov siyosiy faoliyatini to'xtatishini e'lon qiladi. Qolgan umrini Toshkentda oddiy nafaqaxo'r sifatida o'tkazgan Shukrullo Mirsaidovning yurak xastaligidan azob chekkani aytiladi. Xabarlarga ko'ra, uning janoza marosimida ko'plab odamlar ishtirok etgan. Rasmiy matbuot Shukrullo Mirsaidov va uning vafoti haqida hanuz sukut saqlamoqda. Xabarlarga ko'ra, Shukrullo Mirsaidov Toshkent shahridagi Teshik Qopqoq qabristoniga dafn etilgan. Endi esa vitse-prezidentlik lavozimi haqida qisqacha to'xtalib o'tsak. Wikipedia ma'lumotlariga ko'ra, vitse-prezident ayrim davlatlarda, masalan, AQSh, Lotin Amerikasi mamlakatlari va boshqalarda davlat boshlig'ining o'rinbosari qoida bo'yicha prezident bilan bir vaqtda saylanadi. Vitse-prezident odatda maxsus vakolatlarga ega bo'lmaydi. U prezidentning topshiriqlarini bajaradi. Prezident lavozimdan chetlashtirilsa, vafot etsa, iste'foga chiqsa va hokazo hollarda prezidentning vakolatlari va vazifalari vitse-prezidentga o'tadi. 1992-yil 4-yanvarda O'zbekiston Respublikasining vitse-prezidenti lavozimini tugatish hamda O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri lavozimini ta'sis etish va O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi, ya'ni asosiy qonuniga o'zgartirishlar kiritish to'g'risida O'zbekiston Respublikasining qonuni qabul qilingan. Unda shunday deyiladi: O'zbekiston Respublikasining Oliy Kengashi qaror qiladi. Birinchidan, O'zbekiston Respublikasining vitse-prezidenti lavozimi tugatilsin. Ikkinchidan, O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri lavozimi joriy etilsin. Uchinchidan, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi, ya'ni asosiy qonuniga quyidagi o'zgartirishlar kiritilsin. 102 moddaning 8 bandidagi O'zbekiston SSR vitse-prezidentining O'zbekiston SSR Vazirlar Mahkamasi raisi birinchi o'rinbosarlari va o'rinbosarlarining degan so'zlar O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining uning birinchi o'rinbosarlari va o'rinbosarlarining degan so'zlar bilan almashtirilsin. 107 moddaning 1 qismi O'zbekiston Respublikasining prezidentiga degan so'zlardan keyin Vazirlar Mahkamasiga degan so'zlar bilan to'ldirilsin. 113 modda O'zbekiston Respublikasi Oliy Kengashining raisiga degan so'zlardan keyin O'zbekiston Respublikasining Vazirlar Mahkamasiga degan so'zlar bilan to'ldirilsin. 118 moddaning 6 bandidagi 1 xatboshi quyidagi tahrirda bayon etilsin. Bosh vazirni, uning birinchi o'rinbosarlari va o'rinbosarlarini tayinlab, O'zbekiston Respublikasi Oliy Kengashining tasdig'iga kiritadi. 118 modda quyidagi tahrirda bayon etilsin. Agar O'zbekiston Respublikasining prezidenti biror bir sabablarga ko'ra o'z vazifalarini bajarishni bundan buyon davom ettira olmasa, shu jumladan salomatligi yomonlashgan va bu hol O'zbekiston Respublikasi Oliy Kengashi tuzadigan Davlat tibbiyot komissiyasining xulosasi bilan tasdiqlangan bo'lsa, Oliy Kengash yangi prezident saylovi o'tkazilgunga qadar respublika prezidenti vazifasini vaqtincha bajarib turuvchi kishini saylaydi. 120 moddaning 1 va 4 qismlari quyidagi tahrirda bayon etilsin. O'zbekiston Respublikasining hukumati bosh vazirdan, bosh vazirning birinchi o'rinbosarlari va o'rinbosarlaridan, respublika vazirlaridan, davlat qo'mitalarining raislaridan, yirik konsernlarning va birlashmalarning rahbarlaridan iborat bo'ladi. O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Vazirlar Mahkamasiga rahbarlik qiladi va uning ishini tashkil etadi. Ma'lumot uchun, ushbu qonun 1992-yil 8-dekabrda O'zbekiston Respublikasining yangi konstitutsiyasi qabul qilinishi munosabati bilan o'z ahamiyatini yo'qotdi.